Mamlakatimizda yosh avlodni barkamol qilib tarbiyalash, ularning hayotga mustaqil qadam qo'yishlari uchun barcha zarur sharoitlarni yaratishga qaratilgan tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Davlatimiz rahbari raisligida 11 aprel kuni yoshlar siyosati sohasidagi ishlar natijadorligini oshirish chora-tadbirlari yuzasidan videoselektor yig'ilishi o'tkazildi. Unda bu yo'nalishdagi ishlarni yanada aniq va manzilli tashkil etish maqsadida 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan 9 million nafar o'g'il-qiz alohida e'tiborga olindi. Bu borada barcha tashkilotlar qatori Ichki ishlar vazirligida ham yoshlar bilan ishlash tizimini yangi darajaga olib chiqish, ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, bandligini ta'minlash maqsadida yoshlar muammosi bizning muammomiz shiori ostida qator profilaktik tadbirlar tashkil etilayapti. Ichki ishlar vaziriga 40 nafar, uni o'rinbosarlariga har biriga 30 nafardan jami 210 nafar Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vaziri, Toshkent shahar va viloyatlar ichki ishlar boshliqlariga har biriga 89 nafardan jami 1246 nafar viloyat ichki ishlar organlarining o'rinbosarlariga jami 3528 nafar yoshlar biriktirildi. Bundan tashqari respublikamizda mavjud bo'lgan 208 ta shahar tuman ichki ishlar organlarining boshliqlariga har biriga 85 nafardan jami 17680 nafar respublika bo'yicha ichki ishlar organlariga 22700 nafar yoshlar biriktirildi. Biriktirilgan yoshlarning har biri bilan rahbarlarimiz shaxsan joyiga borib, ular bilan uchrashib, yoshlarning muammosini bevosita hamda ularning oilasidagi muammolar, oila a'zolarini ham muammolari o'rganilib, ularga yordam ko'rsatish choralari ko'rildi. Mazkur vazifa ijrosini ta'minlash maqsadida 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarning ijtimoiy ahvoli, qobiliyati va qiziqishlarini o'rganilib, ular 3 toifaga ajratildi. Endilikda ular bilan manzilli, aniq mezonlar asosida ishlanishi ta'kidlandi. Yaxshi o'qiyotgan, tadbirkorligini yo'lga qo'ygan, rasmiy sektorda ishlaydigan, qobiliyati bor ijtimoiy faol bo'lgan yoshlar yaxshi toifaga. Turmush taqozosi bilan rasmiy sektordan ish topa olmagan, lekin iqtisodiy faol yoshlar o'rta toifaga kiritildi. Ko'makka muhtoj yoshlar ahvoli og'ir toifaga alohida ajratib olindi. Ichki ishlar vazirligi rahbarlari bilan erkin, o'zaro muloqot shaklida o'tgan uchrashuvlarda yoshlarning istaklari va muammolari tinglandi. Yoshlar tomonidan bildirilgan barcha taklif va mulohazalar bo'yicha mas'ullarga topshiriqlar berib, ularning ijrosi nazoratga olindi. Ayniqsa, biriktirilgan yoshlarning sog'lig'i bilan bog'liq muammolar ularga jiddiy e'tibor berildi. Ichki ishlar vazirligining markaziy gospitalida MRT tekshiruvlari o'tkazildi. Respublika sport ilmiy tekshiruv tibbiyot markazida elektroneuromiografiya tekshiruvlari o'tkazildi. Ushbu tekshiruvlar natijasidagi xulosalarga ko'ra, ularga har biriga tibbiy order berilib, bepul davolash choralari ko'rildi. Men pasportim olmagan edim. Fuqarolik yo'q edi degan qaydim. Bu murojaat ma'lum xudo xolasa hal bo'ldi. Biz Ichki ishlar vazirligiga kattakon rahmat aytaman. Men ijobiy pasportlarimni hal qilib berdi. Hamma ishlarimni hal qilib beryapti. Mana uyimda pasportimni nima murojaat qilgan bo'lsam, hammasi inobatga olinib, yordam berishyapti. Men Ichki ishlar vazirligi rahbariyatiga oyog'im to'g'risida murojaat qilgan edim. Oyog'im operatsiya qilishdi. Hozir xursand, oyog'im yaxshi. Yaxshi bo'ldi. Kesa vazirligiga uyim remont qilishni iltimos qilgan edim. Uyim remontlari hozir bo'ldi. Men bulardan juda xursandman. Kelgusida o'qib, yaxshi kasbni o'rganib, vatanimga xizmat qilmoqchiman. Viloyat 3-chi sektor rahbarining tashabbusi bilan alohida farmoyish qabul qilinib, yoshlar bilan ishlovchi xodimlarni alohida o'qitildi. Bu o'rinda ularga uslubiy qo'llanmalar tarqatildi. Qo'shimcha psixologlar jalb qilinib, ular bilan aniq manzilli ishlash dasturi yo'lga qo'yildi va bugungi kunda bu o'z faoliyatini davom ettirmoqda. Yoshlar, aynan ular ertaning egalari. Ularning har tomonlama bilimli, kuchli, salohiyatli bo'lishi mamlakatning kuch-qudratini belgilab beradi. Davlatimiz rahbari topshirig'i asosida barcha yoshlarning ijtimoiy ahvoli, qobiliyati va qiziqishlari o'rganilib, mahalladan vazirlikkacha tizimida ishlash choralari belgilab olindi. Mahallamizda jami 3444 nafar fuqaro istiqomat qiladi. Shulardan 1,5 mingga yaqinini yoshlar tashkil qiladi. Yaqinda o'tkazilgan xatlov natijasida yoshlarimizdan 35 nafarini kam ta'minlangan oila farzandlari tashkil etgan bo'lib, sektor rahbarimiz tomonidan sektordagi ishchi guruhga biriktirib, o'zini o'zi band qilish uchun issiqxona, yana bir nafarlarga
pişiriş üskünələri verildi. Bu yaşlarımız hazır gündə uzun-uzun band qılgan halatda üydə şirinliklər pişirib, ailəsiga maddi daromad keltirishdə yordam berib kelmoqda. Hozirgi kunda obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida mahallada faoliyat yuritayotgan mahalla beshligi bilan hamkorlikda har bitta oilada oila va xotin-qizlar faoli bilan bolani jinoyat ko'chasiga kirishi yoki huquqbuzarlik sodir etilishiga sabablarni chuqur tahlil etib borilyapti. Bu esa manzilli ishlashga turtki beradi. Xonadon-xonadon o'rganish, uyma-uy yurish orqali mahalla beshligi bilan birga xatlovlar o'tkazildi. Va shu xatlovlarda aniqlangan muammolarimizni joyida 3-chi sektor rahbarlari tomonidan bartaraf etilishi natijasida bugungi kunda ko'plab yoshlarimizni o'zlarining ishtiyoqlaridan yoki qiziqishlaridan kelib chiqqan holda ularga tikuv mashinalari, pishiriq uchun pechlar, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lib qolgan yoshlarimizga esa nogironlik aravachalari tarqatilganligi bugun alohida o'sha yoshlar bilan ishlashimizda umuman jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olishda ular bilan yana ham hamnafas bo'lib ular muammosini bizning muammoyimiz ekanligini his qilgan holatda o'rganish uchun dastur amal bo'lib xizmat qilmoqda. Bundan tashqari ishsiz ishlay desa hunari bo'lmagan yoshlarimizning kasb hunarga qiziqishlari aniqlanib, mona markazlar bilan hamkorlikda ularni bepul o'qitish ishlari boshlab yuborildi. Biriktirilgan yoshlarning oiladagi daromadini yaxshilash maqsadida ayrimlarning turmush o'rtoqlari tikuvchilik bilan shug'ullanadigan bo'lsa, ularga tikuv mashinalari, dastgohlar olib berilib, yordamlar ko'rsatildi. Barcha hududlarda bo'lgani kabi Namangan viloyatining Pop tumanida ham turli tadbirlar boshlab yuborildi. Ushbu topshiriqdan so'ng viloyat ichki ishlar boshqarmasida ham yoshlar bilan ishlay oladigan salohiyatli, qobiliyati, amaliyotga boy bo'lgan kadrlar tanlab olinib, ishchi guruhlar tuzildi. Boshqarma boshlig'ining tegishli farmoyishiga asosan ular bilan manzilli ishlash, yoshlarni har bir qiziqishlarini o'rganish, viloyatdagi mavjud 665381 nafar yoshlardan 3%, ya'ni 22129 nafari aynan yurtboshimiz e'tirof etganlardek e'tiborga muhtoj toifaga olingan yoshlar sarasiga kirishi, ular bilan har qadamda manzilli va alohida mutlaqo yangi tizimda ishlash metodini yo'lga qo'yish maqsadida tegishli topshiriqlar ijrosini ta'minlashga kirishildi. Hududdagi 7-chi soli o'rta maktabda yoshlarimizning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, ularni o'zi qiziqqan kasb-hunar, sport bilan shug'ullanishlari uchun to'garaklar faoliyati yo'lga qo'yilmoqda. Bolalar va yoshlar uchun stol tennisi, shaxmat, shashka, futbol, oshpazlik yo'nalishlaridagi musobaqa va tanlovlar tashkil etilyapti. 3-chi sektorga qarashli Chinor mahalla fuqarolar yig'inida 507 ta xonadon bo'lib, ularda 3923 nafar fuqarolar istiqomat qilishadi. 3-chi sektor rahbari bilan birgalikda Chinor mahalla fuqarolar yig'inida langar ko'chamiz asfaltlandi. Eski simyog'ochlarimiz yangi simyog'ochlarga almashtirildi. Yoshlar xatlovi o'tkazildi. Yoshlar xatlovi o'tkazilganda 782 nafar yoshlarimiz xatlovdan o'tkazilib, 20 nafar og'ir turmush darajasidagi yoshlarimiz aniqlanib, ularga sektorimiz rahbari tomonidan manzilli yo'l xaritasi ishlab chiqilib, 20 nafar yoshlarimizga yordamlar berib kelinyapti. Yoshim 24 da, 3-chi sektorga qarashli Chinor mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qilaman. Mening sektor rahbariga murojaatim sababi qo'limda hunarim bor edi, lekin ish tashkil qilish uchun asbob-uskunalarimiz yetarli bo'lmagan. Hamda farzandim Rossiya davlatida tug'ilganligi sababli tug'ilganlik haqida guvohnoma ololmagan edik. Sektor rahbariga murojaat qildim va tashabbuslar bilan o'g'limga tug'ilganlik haqida guvohnoma oldik va O'zbekiston fuqarosi bo'ldi. Hamda subsidiya asosida chok mashina va dazmol oldik. Hozirda o'zim kabi yoshlar daftarda turadigan ehtiyojmand yoshlarni ish bilan ta'minlab, o'zlarining daromadlariga ega bo'lishdi. Prezidentimizga ham tashakkur aytamiz. Namangan shahridagi yoshlar ziyomaskani esa mutolaaga qiziquvchilar uchun ayni muddao bo'ldi. Kutubxonamiz haqida qisqacha to'xtaladigan bo'lsam, mazkur kutubxonada 70 mingdan ortiq adabiyotlar mavjudligi va dunyoning istalgan kutubxonasiga onlayn ulana olish imkoniyati borligi. Bu esa bizi yoshlar bilan ishlashda yana ham ularni qiziqishlarini o'rganish imkoniyatini beryapti. Bundan tashqari ushbu kutubxonaga mas'ul xodimlari biriktirilgan bo'lib, bular kelyapgan yoshlarimiz, biriktirilgan yoshlarimizda o'zlarini qiziqqan adabiyotlarni, ya'ni ular qaysi kitoblarni ko'proq o'qishyapti,
qaysi adabiyotga qanaqangi qiziqish bilan qarashyapti. Ushbu sohada ham tahlillar amalga oshirilmoqda va kelgusidagi rejalarni ham belgilab olinmoqda. Bugungi kunda kutubxonamizda bir martalik sig'imi 1200 o'rinli bo'lib, hozirgi kunda esa kunlik kelayotgan sig'im 700 ming nafar yoshlarni tashkil etmoqda. Yana bir muhim tomoni borki, mazkur kutubxona va bundan tashqari ham joylarimizda eng so'nggi rusumdagi yuzdan aniqlash moslamalariga ega bo'lgan kameralarimiz o'rnatildi. Bu bizga nima beryapti? Bu o'sha bizni toifaga olingan yoki alohida bir hisobga olingan yoshlarimizni hozir qayerdaligini, nima bilan bandligini ko'rish imkoniyatini beradi va istalgan vaqtda ularni nazorat qila olishimizni anglatadi. Bu ushbu yo'nalishdagi ishlarimiz esa muntazam ravishda davom ettirib kelinmoqda. Kasb hunar o'rganish insonni kelajagini farovon bo'lishiga xizmat qiladi. Hududdagi monomarkazda kasb hunar o'rganish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Yoshlar bandligini ta'minlash masalasida ularni qiziqishlari, qobiliyatlaridan kelib chiqib, Namangan shahar monomarkazida bugungi kunda ushbu bizni og'ir toifaga tushib qolgan yoshlarimizdan 33 nafari kasbga yo'naltirildi va o'zlarini qiziqqan, eng dolzarb bo'lgan bugungi kunda qaysi sohada ehtiyojlari borligidan kelib chiqib, aynan shu yo'nalish bo'yicha kasb tanlashlarini imkoniyatli yaratildi. Masalan, kranchilik yoki santexnika sohasida bu bugungi kunda har bir sohada kerak bo'ladigan o'zlarini qiziqishlarini yoki shu orqali o'zlarini daromad manbalarini topishga yo'naltirish maqsadida amalga oshirilmoqda. Namangan shahar monomarkazida mehmonxona faoliyatini yoki ularga tillar bilan bevosita gidlar, ko'rsatmalar berishda hozirda ehtiyoj mavjudligini ko'rsatib, aynan shu yo'nalishda ham qo'shimcha kurslar tashkil etildi. Hozirgi kunda mana mehmonxona faoliyatida ham o'g'il bolalar, ham qiz bolalarimizni o'rganishi bu kelajakda nafaqat mehmonxona, balki uy mehmonxonalarida ham asqotish uchun ular qanday qilib joylashtirilishi yoki qaysidir normalarga amal qilishi va bu xalqaro standartlarga mos keladigan darajada ularni o'zlarini qiziqishlariga yarasha ta'lim olishlarini imkoniyatini bermoqda. Bundan tashqari uyma-uy yurish, xonadon-xonadon o'rganish natijasida muammo va takliflarini bildirgan yoshlarimiz, xususan birgina misol Namangan shahar 3-sektor Qadamjo mahallasini Imom Termiziy ko'chasida yashovchi Iminov Tohirjon Zokirjon o'g'lini murojaatiga asosan yashash xonadonini qurib berilishi va uni uylanish uchun imkoniyati yo'qligi, ya'ni uy joy yo'qligini namoyon qildi. Shu o'rganish natijasida sektor rahbari tashabbusi bilan hozirgi kunda uning xonadonida qayta qurish ishlari amalga oshirilyapti. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tashabbusi bilan 89 nafar yoshlarni dunyoqarash tafakkurini kengaytirish, ularni ma'naviy bilim saviyasini oshirish maqsadida Chortoq tumani Sulton Uvays Qaroniy ziyoratgohiga turizm loyihasi qo'yildi va bu shu o'rinda To'raqo'rg'on tumanidagi Isvaxon To'ra Ibrat majmuasi va Axskent ochiq osmon ostidagi muzeyiga hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasidagi Mehnat Shuhrat muzeyiga borishi tashkillashtirildi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad esa yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash. Yoshlar bilan ishlashda yangicha yondashuvlar. Erta-indin yoshlarimizni katta hayot yo'lida o'z o'rnini topishlariga zamin yaratishi shubhasiz. Yoshlar bilan mutlaqo yangicha tizimda ishlashda prezidentimiz tomonidan berilgan topshiriqlarda yana bir asosiy bir e'tiborga molik jihati bor ediki, ya'ni ularni kechki paytda, ya'ni 18:00 dan qadar, 18:00 dan keyin bo'sh vaqtlarni mazmunli tashkil etish maqsadida bugungi kunda barcha joylarda yoshlar bandligini ta'minlash, ularni sport bilan deysizmi yoki ko'ngilochar tadbirlar bilan, musiqa, konsert, shundaqangi o'zlarini yoshlar gurungi, gulxan atrofida o'zlarini suhbatlashishlarini yo'lga qo'yish tashkil etilmoqda. Bundan asosiy ko'zlangan maqsad esa ularni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etib, sport musobaqalari, voleybol, futbol, shaxmat, shashka, ko'plab ko'ngilochar dasturlarimizda ularni o'sha san'atga qiziqishlarini va o'z o'rnida albatta bu san'atga oshno bo'lgan, sportga oshno bo'lgan yoshlarimiz hech qachon jinoyatga qo'l urmasligi yoki huquqbuzarlik sodir etmasligini amalda ko'rishimiz mumkin. Respublika miqyosida yoshlar bilan ishlash tizimining natijalari tashkil etilgan respublika ishchi guruhi tomonidan muntazam ravishda tahlil qilib borilmoqda. Tahlillardan kelib chiqib, qo'shimcha ravishda profilaktik chora tadbirlari ham o'tkazib kelinmoqda. Raqamlarga murojaat qiladigan bo'lsak, yoshlar tomonidan sodir etilgan jinoyatlarni o'sish sur'ati 2022 yilning shu davrida 31% ni tashkil etgan bo'lsa, joriy yilning o'tgan davrida esa
Bu ko'rsatkich 1.3% tashkil etmoqda. Bundan ko'rinadiki, yoshlar orasida o'tkazilayotgan ommaviy sport musobaqalari, ko'rik tanlovlar hamda rahbarlar va biriktirilgan yoshlar o'rtasida belgilangan profilaktik chora-tadbirlar, ijtimoiy tadbirlar olib borilishi natijasida yoshlar o'rtasida jinoyat sodir etilishining o'sish sur'ati 23 barobarga kamayishiga erishildi.